Charchamaganda. Ko'ngli toza. Nimaga yig'laysiz? Endi Gohida mana. keltirgan yig'layman-da. Yig'lama, onajon. Yig'lama. Bobomizni xonajoni bo'ldi. Xudoga shukur, Xudoga shukur. Yoningizga зато sevgilingiz bor ekan, kelib Ha, o'tiribdi. Qarang, bu kishi juda chiroyli hayot bo'lgan. Hozir shunday chiroylisiz, yoshligingizda nima bo'lgandirsiz, a? Ha. Xursand bo'ling, hech qachon yig'lamang. Qarang, qanday chiroylisiz. Siz baqirib ketavering, man xursand bo'laman, yig'lamayman. Yig'lamang hech qachon. Men telefon qilib sizni onamdan so'rab turaman. Mayli. Aytdi qo'ygan, birovda sizin kelganda ko'rgan ekan, nima chiqamanlarni so'rayapti deydi. Ha-da. Hamma opa, siz tug'ilgan kuningiz qachon edi? Meniki yozda, 23-iyun. Iyunda? Yozda qilibku. Nodira begim keladi faqat, xo'pmi? Men qizg'onaman. Mayli, mayli, kiyavering, mayli narsa. Boshqa qizlar eslamaysiz-a? Mayli, eslamayman. Yo'q, bo'ldi. Tug'ilgan kunlarga kelib turing shu yerda. Tug'ilgan kuningizga keladi. Mani chaqirasizmi? Ha, chaqiraman. Esimdan chiqib ketsam telefon O'zi qilib. opaga aytaman, Oxojonaga. Oxojona. Ha, Jo'rabek tavolaman. Ha, Alloh.